Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Xudo xolasa, bugun ro'parasa 20-iyun, demak juma, juma ayni barchamizga muborak bo'lsin. Xudo xolasa, bugun ro'parasa 102-yutuq egasini demak birgalikda aniqlab olamiz. O'yin tartibi oddiy: 200 ming va undan yuqori xarid qilgan har bitta mijozimizni telefon raqamini alohida mana shu qutichaga joylab boramiz. Xudo xolasa, haftada bir marta, jumadan jumagacha, juma kunlari demak bitta baxtli raqamga bitta o'sha maishiy texnikani, sirli o'sha maishiy texnikani demak taqdim qilamiz, xudo xolasa. Bundan tashqari bizda yana bitta jamoamiz bor, Saudiya Series degan. Xudo xolasa, buni ham yo'lga qo'ydik. Tez kunlarda, xudo xolasa, 27-iyunlarga birinchi reysimiz bor. Saudiya Arabistoniga turizm, turist viza orqali ham ziyorat, ham sayohat qilish imkoni mavjud. Xudo xolasa, bemalol murojaat qila olasizlar. Demak, o'yinga qaytamiz. Hammaga omad. Mana baxtli raqamni, 102-baxtli raqamni aniqlaymiz. Hurmatli jamoadagilar. Hop. 99lik 341 92 17, 99lik 341 92 17. Gulhayoxon degan opamiz bor ekan, hurmatli jamoadagilar. Demak, Gulhayoxon opani 102-yutuq bilan tabriklab qolamiz. Xudo xolasa, keyingi juma mana shu joyda uchrashguncha xayr, sog', salomat bo'linglar.